Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimiz obunachilari. Madinai Munavvara shahridan ustozlarimni bayram munosabati bilan tabrik jo'natmoqchiman. Eng avvalo ustozlarimdan biri Oybek Qosimov ustozimni bayram bilan tabriklamoqchiman. Bu kishi meni hayotimda juda katta o'rin egallaydi. Hayotimni 180 gradusda o'zgarishiga katta hissa qo'shgan. Oilada ota-ona o'rni, farzand o'rni, oilada ota-onaga bo'lgan munosabatni shu kishidan o'rgandim. Bundan tashqari Asadbek Ashurov ustozim moliyaviy savodxonlik bo'yicha umuman oldin bo'lmagan bilimlarni shu kishidan o'rgandim. Hozirgi kunda ham maslahatlarini ayamaydi. Alloh rozi bo'lsin. İlhom Begimqulov biznesni avtomatlashtirish bo'yicha biznesni avtomatlashtirish va masofadan boshqarish juda ham foydali bilimlarni ustozlarimiz hech ham ayamasdan qachon so'rasak yo'g'rimasdan o'rgatib kelmoqda. Ustozlarimizning eng kuchlilaridan yana biri Jamshid Sadiqov samarqandlik ustozimiz. Biznesmen vrach emas, glavvrach bo'lish kerakligi haqidagi gaplari biz uchun juda katta turtki bo'lib, katta bir kompaniyani tashkil qilishimizga sabab bo'lgan. Inshaalloh Alloh rozi bo'lsin ustozimizdan. Umid Razikov treyderlik sohasida faoliyat yuritib boradi. Bu kishidan har qanday vaziyatda jiddiylik bilan emotsiyaga berilmasdan muhim qarorlar qabul qilish kerakligini o'rganganmiz. Bu ustozimiz ham hech bir maslahatlarini ayamaydi. Saidakbar Najibullayev. Bu kishidan xotirjamlikni o'rgandim. Duxovnisi bu kishida juda ham kuchli. Saidakbar Najibullayev. Alloh rozi bo'lsin. Saidmurod Davlatov. Boy va kambag'al odamlarni fikrlashidagi farqlari. Bu juda ham katta bilimlar. Hayotda juda ham ko'p joylarda qo'llab kelamiz. Uchragan vaqtda darrov esga tushadi. Hali ham ustozimizga o'qib kelamiz. Alloh rozi bo'lsin. Umrlar uzoq bo'lsin. Alisher Isayev. O'zbekistonda eng yaxshi ustozlarimizdan biri. Darslarida kelajakda IT'ga ulangan podpiskalik bizneslar yashab qoladi. Qolgan bizneslar xuddi bir dinozavrlar davrida o'zgarishga moslasha olmasdan yo'q bo'lib qirilib ketgani kabi IT'ga ulanmagan, podpiskaga ulanmagan bizneslarni umri qisqa degani uchun shu ustozimizni aytganlariga amal qilgan holda onlayn platforma tashkil qilganmiz. Tez orada xudo xolisa ishga tushadi. Deyarli ishlash uchun tayyor. Biznesmenlar uchun juda ham qulay platforma bo'ladi inshaalloh. Bundan tashqari maktabda bizga tarbiya bergan ustozlarimizga ham katta rahmat aytmoqchiman. Urib, kaltaklab, odam bo'lmaysan deb turib, odam bo'lmaysan deb takrorlab odam qilgan ustozlarimizga katta rahmat aytmoqchiman. Biznes hamkorim Jamoliddin Allaqulov. Bu kishiga ham juda ham katta minnatdorchilik bildiraman. Hayotda kuchli bo'lishimga asosiy sababchilardan biri. Biznesda ko'p narsani birgalikda o'rgandik, hali ham o'qib kelmoqdamiz. Alloh rozi bo'lsin. Shogirdlarimiz orasida bizdan kuchlilari juda ko'p. Kursdoshlarimiz orasida bizdan kuchlilar juda ko'p. Har biri biz uchun ustoz. Akalarimga rahmat aytmoqchiman doim. Mani qo'llab-quvvatlab kelayotgan eng katta ustozim otamga minnatdorman. Otamga minnatdorchilik bildirmoqchiman. Har sohada o'zi tushunmagan sohada ham kerakli yechimni qilib bera oladigan eng katta ustozim otamga minnatdorchilik bildiraman. Dunyo turguncha tursin, Alloh rozi bo'lsin. Do'stlarim ichida ham yaxshi maslahatgo'y ustozlarim ko'p. Otabek Gaziyev Moskvada qurilish sohasida ishlaydi, o'rtog'im. Doim maslahatdosh, sirdosh, kerakli vaqtda kerakli maslahatni beradigan ustozlarimdan biri. Juda ko'p do'stlarim orasida ustozlarim bor. Barchalarini ushbu
ayyom bilan tabriklamoqchiman. Sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Hozirgina Madina Munavvarada jannatdan bir bo'lak bor, kelganlar biladi. Payg'ambarimiz minbaridan ro'zalargacha bo'lgan masofa, makon. Shu joyga kirib duo qilishlik baxtiga musharraf bo'ldik. Namoz o'qib duo qilish baxtiga musharraf bo'ldik. Alloh barcha ustozlarimizga rozi bo'lsin. Ularni qoldirayotgan bilimlari abadiy bo'lsin. To qiyomatgacha bergan bilimlari foyda berib tursin. O'zlarini ham ilmlari mindan-da ziyoda bo'lsin, sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Barcha ustozlarimni hammasini yaxshi ko'raman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Dunyo turguncha turinglar. Tabriklayman. O'zi aslida bu ustozlar bayrami bir kun bo'lishi aslida har kuni bo'lishiga, har kuni bo'lsa ham kam ustozlarning bayrami. Ustozlar chunki bizni yurganimizda adashmasdan umrimizni, vaqtimizni, pulimizni, asabimizni tejashimiz uchun ustozlarning hissasi juda katta. Nimaiki ish qilishingizdan qat'iy nazar, albatta ustozingiz bo'lish kerak. Yana bir shu orada bir gap aytmoqchiman. Qachonki patologda Farruh Mahamadiyev ustozim qolib ketibdi. Farruh Mahamadiyev ustozim bu gapni ko'p aytadi. Savdoni oshirishda, umuman savdo sohasiga, sotuv sohasiga kirib ko'p natijalar qilishimga shu ustozim sababchi bo'lgan. Alloh rozi bo'lsin. Nerealni planlarni berib, inson bolasi amalga oshira olmaydigan planlarni qo'yardi. O'sha planlarni yarimini bajarib kelsam juda ham xursand bo'lardi, o'zim ham hayron qolardim. Aynan shu katta-katta planlar qo'yib bergani meni o'sishimga sababchi bo'ldi. Shu inson ko'p aytadi, qachonki patologda qurvaqa yurganini ko'rsangiz, bilingki, bu qurvaqani albatta ustozi bor, chunki ustozi bilimlarisiz, maslahatlarisiz qurvaqa patologda yurishi mumkin emas. Shuning uchun hammanglar sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, dunyo turguncha turinglar. Bizni videolarimizni qo'ygandan keyin yomon fikr bildiradigan, negativni fikr bildiradigan ustozlarimizga ham kattadan katta rahmat aytmoqchiman, chunki shu negativni insonlar borki, biz aybimizni ular orqali bilib to'g'irlashga harakat qilamiz. Aybimizni yuzimizga shatta-shatta aytgani uchun ularga ham kattadan katta rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Shular borki, biz kamchiliklarimizni bilib turamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, dunyo turguncha turinglar. Ustozlarning boriga shukr.